safiga kirar ekanman, davlatim timsoli bo'lsin. Erkin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Men xursandman. Mana chekirdagi maktablarda kerak bo'lsa mana tadbirlar tashkillashtiraman. Qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Xabaringiz bor, yurtimiz bo'ylab 15-dekabrdan 15-yanvargacha xalq bilan armiya bir tan u bir jon shiori ostida vatanparvarlik oyligi o'tkazib kelinmoqda. Shu jumladan bugun 20-dekabr sanasida Hazaras tumanidagi Karvak qishlog'ida 3-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabida vatanparvarlik oyligi o'tkazilmoqda. Men ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Go'zal Islomovna shu tadbirdagi lavhalar bilan sizlarni tanishtirib boraman. Marhamat. Gap bilan bo'lib maktab saqlanganini ham sezmay qolibmiz. Davraga jangovar bayrog'imiz kirib kelmoqda. Tomosha qilamiz. Vatanparvarlik oyligini o'tkazish saf taxti. Ma'lumot beruvchi Maktab chekibida rahbari Zahiradagi 2-chi darajali Serjon Toshjonov. Salom o'quvchilar. Erkin. Erkin. Xabarimiz borki, har yili 15-dekabrdan 15-yanvargacha yurtimizda vatanparvarlik oyligi keng nishonlanadi. Mana bugun bizning Karvak qishlog'idagi 3-chi son maktabimizda ham va rejaga asosan maktabimizda vatanparvarlik oyi o'tkazilmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Yana bugun 3-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabimizda vatanparvarlik oyligi bo'layotgan ekan, men shu avvalambor shu o'quvchilarimizni, ustozlarimizni shu oylik bilan tabriklayman. Kelajakda xudo xolasa ina bu yigitlarimiz xudo xolasa bir vatanga sodiq bo'lib, o'zini vatanini himoya qiladigan bir askar bo'lib yetishiga ishonaman bularim. Avvalambor ina mehmonlar ham tashrif buyurdilar. Mehmonlar sizlarga ham katta rahmat, tashrif buyurganingiz uchun sizlarga ham xizmatingizdan muvaffaqiyatlar tilayman. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, o'quvchilar. Hozir mana ta'kidlab o'tdi. Zahiradagi serjant Eshonov, mana men xursandman. Mana chekka hududda bo'lishiga qaramasdan shu maktabda harbiy vatanparvarlik oyligi faol tarzda o'tayotganidan men xursandman. Ayrim maktablarda hali bu sentrdagi maktablarda kerak bo'lsa mana tadbirlar tashkillashtiraman. Bu bo'lgani yo'q. Men shu munosabat bilan minnatdorchilik bildirib o'taman mana o'rtoq serjantga, maktab rahbariyatiga, barcha-barchaga. Mana hozir qishloq haqida iliq fikrlarni aytib o'tdi. Xudo xolasa kelajakda ushbu mana qurol taqib turgan yoshlardan vatan uchun xizmat qiladigan yetuk harbiylar bo'lib yetishishini tilakdoshman. Tadbirda faol qatnashishga tilab qolaman. Jamoalarga omad tilayman. Mana shu tadbirda 11 sinf o'quvchisi Mahliyo o'z tilaklarini bildirmoqchi. Hamda tadbirga tashrif buyurgan serjantlarimizdan yaxshi dil izhorlarini tinglab o'tdik. Mana hozir 11 sinf o'quvchisi Musayva Mahliyodan o'zining vatanparvarlik hissi bo'lgan tilaklarini eshitib qolamiz. O'quvchisi Musayva Mahliyo. Mana bugun maktabimizda fan oyligidan himoyachisi bo'lmoqchiman. Mana tadbirimiz ko'tarinki ruhda tashkil qilinyapti. 4-chi son 4-chi sinf o'quvchilarining vatanparvarlik ruhidagi she'rlarni tingladik. Hozir 6-chi sinf o'quvchilari ishtirokida saf qo'shig'ini tinglaymiz. Marhamat. Rostlar! Doriya boshlab qadam. Bos! Safda yuramiz. Yerni tizlatib. Saf
6 sınıf okuyucularının saf kuşuğuna maramaga yetkizip aytganlarini kuzatib o'tdik. Endi 10 sınıf okuyucuları ishtirokida harbiy qasamiyatdan namunalarini ko'ramiz. Marhamat. To'xta. O'g'il. Yaşka kuruyoruz. Men. Harbi kasamat kavun kuruşu aldım ya. Hop buladı. Orta şehirden adli asker kuruyoruz. Harbi kasamat kuruşu yetip geldi. Men kuruyoruz. Avad Zakir oğlu Özbekistan Respublikası Kurallı Kişileri Safiye Kirer Ekenmen devletim tümsalı bulmuş bayrağını öpüp büyük ecdatlarımın pak ruhları aldı da vatanım aldı da ki burçumunu halal becerişke bel bağla vicdanım ar namusum ve kendimi ortaya koyup Özbekistan Respublikası'ya, halkimge, prezidentimge bir umur sadık buluşca kasamiyat kılaman! Kasamiyat kılaman! Tabriklayman. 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 O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Safga turing. Xo'p bo'ladi. O'rtoq serjant, oddiy askar begiy va harbiy qasamiyat qabul qilish uchun yetib keldi. Qurolli kuchlari safiga kirar ekanman. Davlatim timsoli bo'lmuş bayroqni o'pib, büyük ajdodlarimning pok ruhlari oldida, vatanim oldidagi burchimni halol bajarishga bel bog'lab, vijdonim, or-nomusim va sharmimni ortaga qo'yib, O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga, prezidentimga bir umr sodiq bo'lishga qasamiyat qilaman. Qasamiyat qilaman. Tabriklayman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Safga turing. Xo'p bo'ladi. Mana o'quvchilarimizning harbiy qasamiyat qilganlarini ham tomosha qildik. O'quvchilarimiz qalbidagi vatanparvarlik hissini ko'rib xursand bo'lmay ilojimiz yo'q. Tadbirimiz ko'tarinki ruhda tashkil qilinmoqda. Davom etamiz. Qasamiyotidan keyin tadbirni ko'tarinki ruhda olib borish maqsadida maktabning o'quvchi qizlari ishtirokida bayrog'im qo'shig'i yangramoqda.